Assalomu alaykum, do'stlar. Do'stlar, mana hozirda наличие da bor Kialarimiz. Xo'p, birinchida ikkita Kiamiz. Chuxno Kialari. Xo'p, g'ilofi bilan berib olamiz. Uchinchidagi Kiamiz Nikolayenko. Bir oy ishlatilgan, juda go'zal holatda, набойка lari, oq кольцо qo'yilgan, originali, жесткий наклейка si. Xo'p, to'rtinchidagi Kiamiz Legend. Buni narxi 270 dollar g'ilofi bilan. Xo'p, oxiridagi to'rtta Kiamiz Sergey Drozdov Kialari. 330, 350 dollar g'iloflari bor. Keyin Shar Aramid Pro, Super Aramid Pro originali 630 dollar qilib beramiz. 650 dollardan sotdik. Stop sharimiz ham bor. Bu 200 dollardan. И мойка qiladigan apparatimiz ham bor, полировка qilib, juda yangidek qilib qo'yadi. Keyin чистка qilib, полировка qiladigan и sharlarni shu apparatda yuvish uchun мойка larimiz ham bor. Kimga kerak bo'lsa, pastdagi raqamga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa.